Men seni tomga olib chiqib uraman dedimmi? Nimaga bitta yulduzcha bosasan? Ha, bugundan keyin 5 ta yulduzcha bosasan, tushundingmi? Yandekschilarni o'yin qilma. Yandeks chaqiruvdimi, singlim, ketdik. Ha, chaqirdim, lekin sizda ketinman. Boshqa taksi chaqirib qo'ydim. Odam 3 minut ham kutdilarmi? Qayerlarda yuribsiz? Men sizga отказ bosdim. Ha? Bitta отказ bilan odam o'lmaydi. Yomon aynamga yetib kelganimda отказ bosdimi? Oma, yomon chiroyli qiz ekan, ey. Mas qizga uylanmasam it bo'lay. Qani? Yozda bo'ying erta bahornikidek. Yoningdan o'taman ataylab ate. Yuzing rangi ro'yi qirmizi olmanikidek. Yoningdan o'taman ataylab ate. Ha, darma yeta o'le. Ko'chalarda yurma, yurma de. Ko'zga yaqinsan, ko'zlanasan de. Go'zalsan, qizg'anaman de. Bu onasini yemsin. Mabtun, 500 zarpanga bitta sovg'am bor. Yurgin-da baqa yur. Nima? Yaqin guruh kompaniyasiga xush kelibsizlar. Sadaqa mijozlarimiz uchun 2 xonali, 3 xonali uylarda bir dona pasport evaziga tayyor под ключ qilib beryapmiz. Ye, onasini yemsin. Zo'r ekanmi? Gapiravering-chi. Bizda boshlang'ich to'lov yo'q, oylik to'lovlar esa 3,5 milliondan 5,5 milliongacha tushadi. Chunki yaqinda hamma qurilish mahsulotlarini o'zimiz ishlab chiqaramiz. Mabtun, agar menga erga tegsang, to'yda ertasi kuni yaqinda 2 xona uy beraman. Tegdim hisob. Молодец, kuyov bola. Zo'rini tanlabsan, qizim. Baxtli bo'linglar. Baxtli bo'lmayman, qanaqa kuyov bola? Qizingiz o'tgan hafta menga отказ bosdim Yandeksda. Bitta отказ bilan odam o'lmaydi. Men ham qizingizni to'yiga отказ bosdim, hamma narsa kuydilaring. Ye, yangi вызов tushdi. Salomat olasizlar. Kuyov bola, meni kuydirmang. Oilaviy отказ qilganlar kechiring, iltimos, jon kuyov.